assalomu alaykum jurnalist va kanaliga xush kelibsiz aktrisa nargiza salmonova turmush o'rtog'ini tug'ilgan kuni bilan tabriklab hammadan baloga qoldi qo'shnisi esa uning tarafini oldi azizov nomli muxlisi essiz o'tgan umr essiz ota onaning bergan tarbiyasi kelib kelib turkka ham turmushga chiqadimi deb xafa bo'lgan maryam nomli foydalanuvchi esa turk ham odam uyat musulmon alloh yaratgan odam ajratish emas o'zbeklar ham turkiy xalqdan tarqalgan deb e'tiroz bildirgan muxlislar o'rtasidagi bahs ancha uzoq davom etgan o'zini nargiza salmonovaning qo'shnisi deb atagan maryam o'zbek qizlarining turklarga turmushga chiqishini shunday izohlagan nima uchun ko'p qizlar turk yigitlariga turmushga chiqishini bilasizmi chunki ular ayolining qadriga yetadi to'y xarajatlarining hammasini o'zi qiladi o'zbeklarga o'xshab sepiga qarab uylanmaydi qiz bola faqat o'zining kiyimlarini yig'ishtirib ketadi o'zbeklarga o'xshab keraksiz sarpolar qilib ko'z ko'z qilmaydi qiz tomondan mebel ham kutishmaydi hammadayam sharoit yaxshimas qarzga botib bechora qizlarning ota onasi qizim tinch yashasin deb qo'lidan kelgancha qilishadi shuncha qilsa qilsayam kuyov tomon ensasini qotiradi mebel ham sarpo ham kerakmas hammasini o'zimiz qilamiz deydiganlariyam baribir gapiradi ko'rdim qanchasini shuning uchun ham ko'p qizlar turkka tegishadi nargiza opa o'zimizning qo'shnimiz bitta domda yashaganmiz qizlik paytlarida o'tgan yili turmush o'rtoqlar bilan kelganda shunaqa havasim keldi biram yaxshi emrahbeh judayam samimiy insonlar ekan nargiza opaning baxti bor ekan ko'rolmaydiganlar har doim salbiy fikr bildirishadi nima ham derdik aktrisa nargiza salmonovaga baxt tilab qolamiz qayerda bo'lsa ham o'zbek qizi o'zbekiston farzandi ekanligini unutmasa bo'ldi